Salom hammaga, bugun sizlar bilan yana man Azizboy Survival 5-qism Bonu salomlashib qo'y. Assalomu alaykum, obunachilar. Men Bonu. Mana bizaga yangi odam qo'shildi, Bonu, tanishib qo'yaverasizlar. Hozir biza Bonu bilan daraxt chopamiz. Daraxt ko'proq naretda bor ekan, ketdik, Bonu. Naretda ketdik, orqamdan yuraver. Bonu, tezlash. Qiliq qilmasdan o'yna, Bonu. Bunday biza daraxt chopalaylik. Obunachilar, Bonu Minecraft yaxshi o'ynolmaydi, shuning uchun men o'rgatib tursam anavi bo'lmaydilar, hayron qolmanglar. Men 8 ta chopdim. Bonu sanamasdan sekin. Men ham 8 ta. Ketdik, yur, survol qilaylik, yaxshilab bir 5-qismini olyapmiz axir. Assalomu alaykum. Mana yana bizga daraxt topildi. O, menga kerak ekan. Mana bu yerdagi daraxtlarni chopib olib, survalni bosaveramiz, to'g'rimi, Bonu? Ha. Mana shu daraxt senga ol. Nima, bir dona ham yetadi senga. 10 ta bo'ldi menda. Sizda nechta? Menda 4 ta bor. Men do'stga qo'yardim qolganlarini. Ketdik, yur. Hozir to'xtang. Yur. Oho. 11 ta. Qayerga ketyapsan, ey? Qayerdasiz? Bonu, bu yerdaman men. Ketdik. Boshqa joylarda ham aylanaylik. Yana. Stop, san nariyoqqa narigi yoqqa o'tib olguncha videoni saqlab turay, ko'p vaqt ketib qoladi-da hozir. Obunachilar, o'sha yerda mana shaqacha keldik. Bonu, ketdik. To'xtang. Oh, oshqovoq. Oshqovoq, oshqovoq, oshqovoq olaveramiz, kerak bo'lib qoladi. 2 dona. Yaxshi, oshqovoq olaylikmi? Oshqovoq olyapman. 12 ta. Menga to'g'risi 4 tagina yetadi. Bonu, senga 2 ta oshqovoq qoldiryapman. Aha. Avval oshqovoq. Qatta? Mana 3 ta ekan. Kel yonimga. Ismim qatta chiqyapti? Bo'ldi, kel. Ana sen, Bonu. Mana. Kel, mana qara, mana buni buz. Keyin mana bitta, keyin mana bitta ham bitta oshqovoq bor. Bonu, tezlash, oshqovoqlarni ol, ketdik. Hozir. Buzib ol. Oy, men daraxt buz demadim senga, Bonu. Ha, qani? Mana oshqovoq oldingda turibdi. Menda yo'q. Ye. Hozir sen buni ichidan o'tdingmi? Men ustida turibman buni. Bonu, bag bo'lyapti. Qatta? Qanaqa men tepada turibman? Bonuda men osmonda uchib turibman ekan. Qochib tur, Bonu, oshqovoqni olib olay. Menga bering. Mana bu befarosat. Bu yoqqa kel. Mana Bonu, ol. Ol endi, shu. Ol, kel bu yoqqa. Mana men bu yerda, mana. Qani? Bonuda oshqovoqlar ko'rinmayapti-ku, hozir telefoniga qaradim. Qoch, Bonu. Bonu, senda bag bo'lyapti. Qara, menda oshqovoqlar turibdi mana bu yerda. Menga qarachi, Bonu. Menga biz bering. Mana qara, Bonu, mana senga bitta oshqovoq, ikkita oshqovoq. Ol. Bonuda oshqovoqlar ko'rinmayapti. Qanaqasiga? 3 ta. Ketdik, Bonu. Ol. Daraxt topilibdi. Bagni qaranglar, ey. 14 ta bo'ldi menda. Yaxshi, yur, ketdik, o'tirib ol. Yur, daraxt hozir kerak emas, keyin kerak. 15 ta oldi. 14 ekan. Qayerdasiz? Ismim qayerda chiqyapti? Narsani. Voy, biling, Bonu. Qani? Ey, to'xta, mana bu yoqqa kel, Bonu, hozir adashib qolasan. Bu yoqqa kel. Ketdik, ko'tarib. Tezlash. Yuring. Yurishingni qara, Bonu. Naruto bo'lganda hozir tezlasharmidik? Yo'q. Hozir Naruto boshqa joyda edi. Keyinroq yana bitta video olamiz. Naruto ham bo'ladi videoyimizda. Da aytmoqchi, Narutoning YouTube kanalida 5 ta obunachi bo'libdi. 2 kunda, bizada esa 2 haftada 10 ta obunachi bo'ldi. Bonu, suvga sakrashni bilasanmi? Tavba. Narutoni tabriklab qo'yish kerak, ey. Sizlar ham obuna bo'lib qo'yinglar. Menga ham obuna bo'linglar. Qayerdasiz? Voy, Bonu. Mana men. Ko'rmisan? Tak, ketdik. Narutoda 5 ta 2 kunda, menda esa 2 haftada 10 ta bo'ldi. Hayron qoldim to'g'risi. Narutoni obunachilarini ko'rib 2 kunda-ya. Tavba. Qachon biz shunaqa ko'tarilar ekanmiz, obunachilar? Qayerga ketyapsiz, to'xtang. Aylanib yuribman. Kech tushyapti. To'xtang, to'xtang. Hay, bu tezlash. Bonu ancha sekin yurasan. Axir nima qilaman? Qizlar ezma desa ishonmabman. Qadar? O'tib. Bonu? Ketdik. Bo'troqmisan sal? Qatasiz? Ey, noinsof, Minecraft o'ynashni bilmaysan sen hali. Yuravergin, shu Bonuga o'rgataver, charchab ketdim. Yaqinda o'zimda qolmaydi. Mana bu yerda boshlarim og'rib ketyapti. Boshdan beri o'rgatib kelyapman-da. Video yoqmasdan oldin ancha o'rgatganman-da, qanaqa qilishlarini. Voy. Kech tushdi, yo'l ko'rinmayapti onangga. Zombilar kelib qolmasa bo'ldi-da. Qisib tursang, bizda zombi anaqasini o'chirib qo'yganman. Zombi paydo bo'ladiganda. Zombilar ham zaynab qo'yaradida. To'g'risi, qanaqa boydan beri nimaga yuribmiz bilmayman, lekin aylanib yuribmiz. Jalot. Bonu tezlash. Hozir. Mana keldim, ketdik. Hey! Tezlash ketdik. Qayerqasiz? Mana aka. Buni 6-qismini chiqaraymi yo'qmi? Kommentariyaga yozib ketinglar obunachilar. To'g'rimi Bonu? To'g'ri. Bonu kommentariyaga Bonu ezma deb yozib qo'yinglar. Ey, men nima qildim? Nima qildim deydi. Ezmaligini qaragin. Har boryapman-yu tezda orqam. Xo'sh. Qolib ketmoqda men. To'g'risi Bonu, sen bu yurishingda. Ketdik. O'zi to'xtab qoladi. To'g'risida Bonu bu yurishida. Kim urdi? Urgani yo'q, sakrab tushib ketib qoldim. Bonu qayerga yetding? Yo'q, yurishingni. Voy. Aka. Nima bo'lyapti bunga, Bonuga? O'lib qolaman. Qo'rqib ketdim. Minecraft bunchalik qo'rqinchli o'yin deb to'g'risi o'ylamagandim ham. Qizlarga shunchalik qo'rqinchli o'yinmi bu? Ketdik, mana bu yerga suvga tushib ketib qolmay, keyin boshimga balo bo'lib. Assalomu alaykum, Muratim. Baqirvoning. Bo'ldi, bitta jin tayyor. Qoch. Padaringga na'lat bu yoqqa. Padaringga chalpak. Qoch tur, Bonu seni savol. Nima meni uryapsan? Ol daraxtingni. Aka, men Azboy aka, men sizni endi uy qurmaymizmi? Uyda 6-qismda quramiz. 6-qismda Naruto bilan olganimizda zo'rroq bir Naruto menga ko'p. Qanisiz? Voy, noinsof. Bo'p. Hamma xayr, sizlar bilan men Azboy bo'ldim. Bonu xayrlashib qo'y. Xayr, obunachilar. Davay. Yaxshi harom.